Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bizning do'konimiz. Do'konimizda har xil turdagi mashinkalar sotiladi. Yangi, ishlatilgan, hammasidan bor. Mana A4 full avtomat Jack'niki, Jaku pol avtomat, yangi bu. Bu ishlatilgan. Bu yangi. Bu pol avtomat Jexi yangi. Mana shu qator hammasi yangi. Overlocklarimiz mana F5 har xilidan bor. Mana Jack presslarimiz bor 60 ga 40. Mana pol avtomat Jexi mashinkalar, avtomat Jexi mashinkalar, bayular, overlocklar hammasidan. Mana bruslar. Bu yoqda Jack avtomatlar hammasidan bor. F5 larning yangi variantlaridan. Bayu 900 modeli, 900 avtomat bu modellari. Bundan tashqari arralarimiz bor. Har xil 10lik, 12lik Jack, Bayu hammasidan zapchastlar, lapkalarning turidan bor. Yog'larimiz bor har xilidan. Mana bu yerda mashinkalarimiz har turidan bor. Kelishtirib chiroyli narx qilib beramiz. Mana bu yerda Jannomilar, originali, японский Jannomilar bor. Disonlar bor, shagaishchilar hammasidan bor, arralar. Hammasidan bor. Mana qaychilar, zapchastlari, aksessuarlar hammasidan bor. Dazmollarimiz har xilidan bor. Mana dazmollar, har xil turdagi dazmollar. Adresimiz Toshkent shahri Farhod bozori yonida. Bloklar, ikki etajli bloklarda 6-blok, 3-do'kon. Mana bu yerda ham mana mashinkalarimiz har turidan. Kelishilgan narxda qilib beramiz. Aloqaga chiqsangizlar.